hojatga borishlik ya'ni hojatxonaga borishlikka sabab bo'ladigan narsalar uni qiynab turgan vaqtda uni namozi yo'q dedilar bu holatda namozi yo'q degan hadisni olimlar har xil tushunishgan to'g'rirog'i agar namozga kiradigan bo'lsa o'zini namoz o'qiyotganini unutadigan darajada mashg'ul bo'ladigan bo'lsa uni namozi namoz bo'lmaydi uni namozi namoz bo'lmaydi bu birinchi holat ikkinchi holat u namoz o'qiydi lekin ozgina qiynalishligi mumkin bu holatda mana sifatda namoz o'qishligi makruh bo'ladi ikki holatda ham namozga kirishligidan oldin u tahoratni qilib hojatiga borib xotirjam namozini o'qishligi kerak bo'ladi demak mana shuga o'xshagan qaysi bir sabab bo'ladigan bo'lsaki bu yerda bizda faqat taomu hojatga borishlik yetildi. mana shunga o'xshagan qaysi bir sabab bo'lsa va ana shu sabablar odamni namozni xotirjam ado qilishlikdan to'sadigan bo'lsa bu narsadan ya'ni o'sha hojatni ado qilib uni sababini qilib keyin namozga kirishlik kerak bo'ladi masalan odam e, taom masu lekin chanqab turibdi odam chanqog'ini qondirish kerak keyin namozga kirishlik kerak yoki masalan ayollar uyida qozonga yog'i quyib muayyan bir narsalarni solib qo'ydida keyin namozga kirib ketadi u biladi namozida qozonini o'ylab turadi ayollar nima bo'layotgan ekan deb u namozga unaqa qilib kirish kerak emas balki o'shani o'sha hojatini qilsin o'sha ishini bitirsin keyin namozini qilsin namozini o'qisin yoki bolalaridan qo'rqadi xotirjam emas muayyan bir narsadan yosh bolasiga qo'rqadi yoki shunga o'xshagan bir sabablar borki agar o'shani tashlab namozga kiradigan bo'lsa u namozni xotirjam o'qi olmaydi u ozgina o'zini kirgan vaqtidan ya'ni ya'ni 15 minut yarim soat kechiktiradigan darajada bo'lsa ham o'shani ayol kishi kechiktirib keyin namozga ke xotirjam kirishligi kerak bo'ladi ammo namozni mandan o'tkincha egasiga yetkincha qilib tez tez topshirib yuborishlik bu yaxshi emas shuning uchun nabiy sollallohu alayhi vasallam lasola dedilar namoz namoz bo'lmaydi dedilar namoz bo'lmay qolishligi mumkin mana shu holatda shuning uchun namozni tepada aytilganda vaqimisolatai olloh subhanau va taoloni zikr qil mani zikr qilishlik bilan namozni qoyim qilgin degan amrga muvofiq namozni xotirjam ollohni zikr qilishlik va ulug'lashlik va alloh subhanahu va taologa sajda qilgan vaqtlarida banda ollohga duo qilishlik bilan dunyo oxiratna yaxshilikni so'rashlik bilan xotirjam sifatda allohga bo'lgan eng afzal ibodatni mana shunday bir yaxshilik bilan ado qilishligi talab qilinadi